Ozodlikda matbuot sharhi. Chingizxon o'zbek ekanini isbotlashga urinayotganlar keskin tanqid qilindi. O'zbeklar orasida psixologlarga faqat jinnilar boradi degan xato qarash hamon mavjud. Joriy hafta o'zbek matbuoti shu kabi voqealar haqida xabar berdi. Mikrofon oldida Sadiriddin Ashur. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi rahbari Aktam Hayitov Turkiyaning Adolat va taraqqiyot partiyasi siyezdida qatnashdi deb xabar beradi 21 asr gazetasi. Turkiyaning prezidentlik tizimiga o'tish munosabati bilan o'tkazilgan anjumanda dunyoning 30 dan oshiq davlati va 70 ga yaqin xalqaro tashkilot vakili qatnashgan. Siyez doirasida o'tgan muzokaralarda Turkiyaning iqtidordagi partiyasi O'zlidep bilan hamkorlikni rivojlantirishdan manfaatdorligini bildirgan. Eslatib o'tamiz, Turkiyaning Adolat va taraqqiyot partiyasi yetakchisi Rajib Toyib Erdo'g'on joriy yil 24-iyunda bo'lib o'tgan saylovda 52.5% ovoz yig'ib, yangi muddatga davlat rahbarligiga saylangan edi. O'zbekiston viloyatlarida malakali psixologlarning yetarli emasligi o'z joniga qasd qilish holatlari ko'payishiga sabab bo'lmoqda, deb yozadi Hurriyat gazetasi. Masalan, Samarqand viloyatida joriy yil yarmida 200 dan ortiq kishi o'z joniga qasd qilgan va ulardan 100 ga yaqini nobud bo'lgan. Halok bo'lganlarning 30% oilaviy kelishmovchiliklar sabab o'zini ajal qo'liga topshirgan. Qayd etilishicha, holbuki psixolog maslahati yordamida ana shu o'limlar oldini olish mumkin edi. Malakali psixologlar kamligini aytdik, muammoning ikkinchi tomoni ham bor. Har qanday mutaxassis talab bor joyda shakllanadi, deb yozadi gazetada. Qayd etilishicha, odamlar orasida hamon psixolog uzriga faqat jinnilar boradi degan xato qarash hukmronlik qilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Mo'g'ul hukmdori Chingizxon aslida o'zbek ekani haqida bahslar kuchaymoqda, deb yozadi Darakchi. Bahsda qatnashayotganlarning ayrimlari Chingizxon bo'lmaganda o'zbek xalqi ham bo'lmas edi. Chingizxon bizning ajdodimiz singari fikrlarni ilgari surgan. Darakchi nashri esa bunda yondashuvni keskin tanqid qilgan. Qayd etilishicha, Chingizxonning otasi Mo'g'ullarning borjigan, onasi esa Olxonut urug'iga mansub edi. Chingizxon Mavrovnahrga kelganiga qadar ham ming yillar davomida bu yerda turkiy xalqlar yashagan. Qolaversa, mo'g'ul tili turkiy tillarning birortasiga o'xshamaydi. Maqolaga ko'ra, shu bois insoniyat tarixidagi eng zolim va shafqatsiz hukmdorni o'zbeklashtirish to'g'ri emas. Qayd etilishicha, Chingizxon Samarqandda har 3 kishidan 2-tasini, Marvda esa qariyb 1.5 million kishini qatlom qilgan. Tinch okeanidan Markaziy Yevropaga qadar yoyilgan davlatni qurgan Chingizxon va uning avlodlari 40 million kishi yoki o'sha davr yer aholisining 11%ini qilichdan o'tkazgan. Matbuot sharhi davomida. Facebookga ichki ishlar xodimi videosini joylagan fuqaro profilaktik suhbatga chaqirildi. Ohangaronda pora olgan bosh shifokor ashyoviy dalil bilan ushlandi. Farg'onalik yigit singlisiga shilqimni qilgan qo'shnisini chavaqlab o'ldirdi. Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari hatto harakatini videoga olgan Surxondaryolik Adham Toshpo'latov profilaktik suhbatga chaqirildi, deb yozadi Posta gazetasi. Nashrga ko'ra, Toshpo'latov ichki ishlar xodimlari hatto harakatini videoga olgani va ushbu video ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketgandan afsusli ekanini bildirgan. Joriy yil 22-iyul kuni yo'l patrul xizmati xodimlari serjant Elmurod Ro'zmatov va kichik serjant Sherzod Zuhurov Bo'stonliq tumani G'azalkent shahrida Nexia'ni to'xtatib, haydovchi Alisher Xoliyorovga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirgan. Haydovchi belgilangan yo'lakdan piyodani o'tkazib yubormaganlikda ayblangan. Xoliyorov qoidabuzarlik qilmaganini aytib, bayonnomaga qo'l qo'yishdan bosh tortgan. Haydovchining yonidagi Toshpo'lat esa tanishi va ichki ishlar bo'limi xodimlari tortishuvini videoga olgan. Keyinroq ushbu video ijtimoiy tarmoqda tarqalgan. Nashrga ko'ra, bu holat ijtimoiy tarmoqda ichki ishlar idoralari xodimlariga nisbatan norozilik kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Video muallifiga jazo tayinlangani yoki tayinlanmagani ochiqlanmagan. Farg'onalik 26 yoshli yigit singlisiga shilqimni qilgan qo'shnisini jazolash uchun chavaqladi. Bu haqda viloyat prokuraturasi vakili Shuhratjon To'xtamatov ma'lum qilgan. 40 yoshdan o'tsa-da so'qqabosh yashab kelgan erkak qo'shnisini qiziga bir necha bor tegajog'lik qilgan. Qiz esa akasiga arz qilgan. Shundan keyin qizning akasi oshxona pichog'ini olib shilqimni qilgan qo'shnisining uyiga borgan. So'qqabosh erkak yigitga ham singlisi shanni oyoq ostiga qiluvchi so'zlar aytgan. Darg'azab bo'lgan yigit qo'shnisini chavaqlab o'ldirgan. Shundan so'ng qilgan ishi haqida huquq idorasiga xabar bergan. Toshkent viloyati Ohangaron tumani Davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazi bosh shifokori pora bilan qo'lga tushdi. Darakchi gazetasi xabariga ko'ra, bosh shifokor Olmaliq tibbiyot kollejini tamomlagan yigitni tibbiy statist lavozimiga qabul qilgan va buning evaziga undan 300 dollar pora talab qilgan. Bosh shifokor maxsus hukm bilan ishlov berilgan pulni olayotganda ushlangan.